Jigit bo'l, jigit bo'l, elini suygan jigit bo'l, ko'zlari yonib chaqnagan, yuragi olov jigit. Qara, qara, ana qara, Mehmet. Ana, ana qara. Ana moshina haydar, qara. Shiddatli bo'l chapani, erkak qilmasginani, jigitmisan jigit bo'l, g'iybatdan bo'l yiroqroq, mayli gapir dag'alroq, erkak Qara, ana qara. Jigitmisan jigit bo'l, jigit bo'l, jigit bo'l. Ey jigit bo'l, jigit bo'l, elini suygan jigit bo'l. Xo'p. Ehtiyot bo'lib chiqasiz. Qarsak bo'lgandan keyin tushirasiz. Qarsak chalish esdan chiqib ketib qolmasin ustiga chiqqandan keyin. Ana qarsaklar bormi endi shu joyiga? Bo'ladi hisob. Ay yashang. Tushib tursa bosimni ustidan ham o'tkazib yuborishga harakat qilaman. Qani keta. Jigit bo'l, elini suygan jigit bo'l, ko'zlari yonib chaqnagan, yuragi olov jigit bo'l. Jigit bo'l, jigit bo'l, elini suygan jigit bo'l, ko'zlari yonib Rahmat. Agar yana bir yil mana shu yerda Hozir tomosha ketamiz. qo'ymay turganimizda, kelganimizda Jentavr bilan minib kelardik, Jentavrni ko'tarishga harakat qilardik. Mayli, hozircha Matiz bilan tomosha qilamiz. Qiziqqon akalarim bo'lsa, qanaqa moshin bo'lsa ham olib chiqsalar ham kuch sinash tomosha ko'rsatib boramiz. Sizlardan qiyqiriqli qarshi bo'lib tursa tomosha menda. bilan jigitmisan jigit Ha, bo'l. rahmat, rahmat. Bu qarshi ostda bitta surqashchasiga qarshi eshitaylik. Ko'zlari yonib chaqnagan, yuragi olov jigit bo'l. Jigit bo'l, jigit bo'l, elini suygan jigit bo'l, ko'zlari yonib chaqnagan, yuragi olov jigit bo'l. Yaxshi ko'ryapsiz, bilan e'tibor beramiz. Tayyormisiz? Qani ketdi. Kinada bor chaponi, shiddatli bo'l chapani. Ay yashang. Elini suygan jigit Ehtiyot bo'l, bo'lib, hushyor bo'lib. chaqnagan, yuragi olov jigit bo'l. Tayyormisiz? Qani ketdi aka. Javob beradi u xayoli qaddi baland, qadri baland jigitsan-ku jigit bo'l, eliga yurtiga Ay yashang. Xizmatingizda Shahriyor polvon qani qarsaklar bilan. Qaramay tursangiz nima qiladi? Xo'p, rahmat, rahmat. Ayin Shokirov sal Ye barakalla, ye qarsaklar, ye barakalla. Stop. Zamonga bordim nuragacha. Rahmat, xo'p. Rahmat. O'tirib olasizlar bolajonlar. Sizlarga ham kattakon rahmat. Shu yigitlarga ham bitta qarsak chaling. O'zbekistonimizni faxri bo'lsa ilohim. Rahmat.